2 yoshi o'rtasiga tushib, ularni ajrimiga sabab bo'layotganlar uchun atalgan bu video. Kelin bechora yig'lab yuraveradi. Erkak er bo'lib ayolini, oilasini himoya qila olmaydi. Nimamush kuyov taraf ajrimga ariza beribdi. Kimni nima haqqi bor? Birovni hayoti uchun qaror qabul qilishga, ularni ajratishga. Undan ko'rasi yosh kattalar o'g'lini o'rtaga olib, o'g'lim, bu oila saniki, unga daxl qilishga hech kimning haqqi yo'q. Qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar, inson kechirimli bo'lish kerak, ko'z yumuvchi bo'lish kerak. Oilani asrab qolishga harakat qilgin deb tarbiyalash kerak emasmi? Kelin menga yoqmay qoldi. Gapimga gap qaytardi. O'ylab ko'ring, qaysi kelin o'zidan o'zi sizga javob qaytaradi? Siz qaynamasangiz kelinlar aynimaydi, qolaversa xalqimizda juda ham bir qiziq gap bor, quvoqani bossang ham vaqillavaradi deyishgan. Qolaversa, baliq boshidan degan gaplarni ham unutmaylik. Eng avvalo tarbiya o'zingizda oliy bo'lsa, hech qaysi kelin sizga yomon gapirmaydi va eng yomon kelinni ham siz yo'lga sola olasiz. Shu o'rinda aziz kelinjonlar, bilaman, juda ham sabrlimiz, lekin mana shuna qaltiz vaziyatlarda ham gap qaytarmasdan hammasini yolg'iz o'zigagina havola etib qo'yilik. Ishoninglar, kelinlarning nolasi javobsiz qolmaydi.